Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yine bugun Xorazm viloyati Shovot tumani Eshankala Dimitrov degan yerda ishlab turibmiz. Cho'kli bozor desak, ko'pchilik biladi. Bu yerimizda, xudo xohlasa, ish jarayonlarimizni yakunladik. Ko'rishingiz mumkin. O'zlarimizni gaz котёл larni olib kelib, ajabiyat установка etib berganmiz. Garantiyali pechatlarni ham urib, "Отопление Shovot" deb yozsangizlar, YouTube kanalimiz chiqadi. "Xudoyberganov Quvonchbek" deb yozsangizlar, Instagram kanalimiz chiqadi. Biza bilan bog'lanish uchun 99 318 08 08 telefonlarga telefon etaverasizlar. Instagram, WhatsApplarimiz ham bor maydonda yurgan yurtdoshlarimiz uchun. Yine, aziz do'stlar, uzoqdan ko'rinishi. Котёл imiz 5 сеть, ichida raketasi, российский trubalari bor, aziz do'stlar. Bir котёл da shuncha narsa. Bu yoqdan, yonboshdan ko'rsataman bo'yni. Dim yomon, dim yomon. Yine, yine, aziz do'stlar. O'tkazib, ajabiyat taxlab, stommen jonini chiqardik. Nasoslarni ham ajabiyat qo'yib, ikki yoqidan kraniklarni qo'yib, самотёк kraniklar bilan yomonda yana nalarni ham tushirib berib qo'yibmiz чётко deb. Avtomat garliklar o'zi yonib o'chadi, aziz do'stlar. Yine nalarni ham chiroyli, аккуратно deb pastdan ikkiga bukib, chiroyli taxlab qo'yibmiz, aziz do'stlar. Yine to'g'ri, ko'p vaqtni oldi, lekin qistonmay mijiq terganda deb, загонять deb terdik отопление mizni. Отопление ni полный buzib tashlab, o'zini vajlarini o'zini ishlatib, yaratib berdik, aziz do'stlar. Yine. Yine. Bu yoqdan ko'rinishi, aziz do'stlar. Hozir ichallarni ham ko'rsatib o'taman. Котёл ni balandligini e'tibor berasizlar. 95 santi. Mana. Yine, aziz do'stlar. Bu yerimiz так, bu yoqdan boshlayveradi. O'sha bog' tarafdan kirganimizda o'ng qo'lda spanimiz, aziz do'stlar. O'ng qo'ldagi spanimiz. Bunda yana uzoqdan ko'rinishi, aziz do'stlar. Batareyalarimiz duralumin, самотёк sistema moslashtirilgan premium klassdagi batareyalar, aziz do'stlar. Yine 10 santiga 60 santi 500 100 deb aytiladi bu. Aziz do'stlar, yine. Yine. Bukuni bilan ham chiroylab taxlab, ajoyib deb taxlaganmiz yani. Ko'rishingiz mumkin. Yerimiz spani. Bu yerni ham, hamma yerni pontindan ekitganmiz. Shundan siyli pontindan ketgan u to'richa. Почти 70% yeri pontindan. Bu yerda yine ikki yeri o'ndan o'ndan qo'yib berdi. Ikki yeri o'ndan, ikki yoq eshikka chiroylatib qo'yib berdik, aziz do'stlar. Yani hech yerini hech etmagan. Qo'ldan kelgancha аккуратно etib taxlab berdik. Eshik ochilib ketdi unda. Bu yoqimizdan ham bor bir spani. Yine. Uzoqdan ko'rinishi, aziz do'stlar. Bu yerimiz ham 20 ni qo'yganmiz. Keyin bu yoqni ko'rsatdik, yine top pontindan ketgan siyli. Bu краска urilgan trubalar o'zlarining trubalari. Esa bizadan почти ozroq truba ishladi. Qolgan hammasi o'zinikini o'zini yaratib berdik, aziz do'stlar. Hech yerini hech etmagan, chiroyli ajoyib taxlab tushirganmiz, aziz do'stlar. Bu yerni o'rni qo'yib berdik. Egasi bilan maslahatlashgan holda. Yana bu yerida yana 15i. Bu yer кухня si. Ha, keyin gaz plitasini ham gaz tushirib berganmiz. Orqasidan kelib tushib turibdi, aziz do'stlar. Undan chetda turbasi. Hozir bu yoqda, aziz do'stlar, shu yerda qiziqarli yeri bor. Bunda yana. Bonni ichini batareya qo'yib berganmiz. Bu yerimizni uyni egasi maslahatlashgan holda buyog'ini o'zim to'plab qo'yganman, kafelaymasdan burun dedi. Tashlamasdan burun dedi. Rejani chiqarib ketinglar dedi. Shunday chiroylatib, полный taxlab, краник larni qo'yib, endi податься endi обратно топливо полный yayoqdan to'g'ri shu краник ka tiqadi. Bir yaqini to'g'ri buyoqqa обратно краник ka tiqadidan nasosni qo'shadi. Tamom, qizib turaveradi, aziz do'stlar. Mana filtrlari bilan chiroyli bajarib qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Yana uzoqdan ko'rinishi. Keyingi xonamizga o'tamiz. Keyingi xonamiz bizani yana bu yoqdan ham bir спальня miz bor. Bunda yana ko'rishingiz mumkin, bu ham 20 ni qo'yib berganmiz. Uyni egasi bilan kelishgan holda. Uzoqdan yana ko'rinishi, aziz do'stlar. Bizlar qurib bir narsani aytib o'ting. Bizlar qurib o'zlarimiz ekkan trubaga o'zlarimiz ekkan vaja garantiya beramiz. Bu uyni egasini o'zini vajini garantiya beramiz. Masalan, ertangi kun o'zini trubasi o'chirsa, bizlar javob beramiz. Yaradonni yaratdik, trubasi sal yupqaroq ekanligi. Shuning uchun aytib turibmiz. Bu yerdan ham yana bir batareyamiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Eshikdan kirgan yeri zaryad taqab berganmiz. Bu yoqda yana batareya o'tgan, bu yer топливо poldan bu yer yana kompensator bo'lib o'tgan. Yana, aziz do'stlar, bu yerimiz oxirgi batareyamiz. Bu yerimiz 20, adashmasam 25 ni qo'yib berdik. Yana uzoqdan ko'rinishi. Yana. O. To'rlar ham cho'tka deb ajoyib taxlangan. Dim dahshat. Aziz do'stlar, bu joyimiz общий 27 million 556 ming so'm bo'ldi. Hamma o'zlarimiz bilan keldik. Bizdan truba, mo'rlik truba bilan где-то bir общий где-то bir 30 metrdan truba ketgandi. Trubasini почти 80% o'zini o'zidan yaratdi, 20%ini o'zlaridan qo'shdim. Aziz do'stlar, buni aytib o'tdik. Bizning xizmatlarimiz bilmaydiganlar uchun aytib o'taman. Bizga gaz отопление, стенное отопление, ko'mir отопление, топливо pol ishlari, kanalizatsiya ishlari, barcha turdagi отопление va santexnika ishlarini professional darajada o'tirib, shunday bitirib topshiramiz, aziz do'stlar. Uyni egasi ayol kishi bo'lgan, gaplamadi. Yoshi Rossiyada ekan, bolalarim uyalchanroq ekan, shuning uchun o'zlarimiz tushirib, o'zlarimiz olyapmiz. Bo'lmasa bir uyni egasi fikrini bilsak ham bo'lar edi. Aziz do'stlar, bu videoni отопление o'taman degan tanishlaringizga yuborib qo'yinglar. Dron nomerlar telefon uyingizga borib, ko'rib, o'lchab, siz bilan договор etgan holda shunday chiroyli deb bitirib taxlab beramiz. Bularni полный 1 yil mobaynida garantiya, 1 yil мут servis. Sizlar, xudo xohlasa, keyingi videoda ko'rishguncha obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Sizlar uchun xizmatdamiz. Keyin batareya котёл larimiz kerak bo'lsa, ustam bor deydigan bo'lsangizlar ham, полный Qoraqalpog'iston Respublikasi, Xorazm bo'ylab доставка lari bilan chiroyli taxlab beramiz. Olib borib yetkazib beramiz chiroyli narxda. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.